Assalomu alaykum, hurmatli gruppadagilar, kanalim a'zolari, YouTube a'zolari. Mana Qashqadaryo viloyat Yakkabog' tumanidagi agrotexnika do'konimizda bor mahsulotlarni ko'rsatamiz. Mana benzinli murabbiylarimiz bor. Xo'p, mana bu elektron murabbiylar bor. Hali ba'zilar yig'ishga ulgurilmayapti. Xo'p, mana bu zubr jatkalarimiz bor, zubrlarga meshal, beton meshalkalarimiz bor. Mana bu kichik 7-3 motorlarga ham, mana bu 7-3 4 oladi, 9 ostiga 7-3 ham 4 oladi. Bu jatkalarimiz bor mana. Ochilmagan motorlarimiz hali bor. Xo'p, mana ekskaliburlar bor, satelitli, besatelitli, benzinli, saralgali hamma spislarimiz bor, maxsus urush uchun mo'ljallangan. Hammasi maxsus urushga bartovoy zubrlarimiz bor. Qo'xabrat, qo'shib tur. Maxsus anaqa bartovoy zubr 11-10 zubrlarimiz bor. Ochilmagan zubrlar hali, bu yerda ochilmagan zubrlar bor. Zubr motorlar, aravalar bor. Xo'p, mana bu motorlarimiz alohida sotiladi bular. 11-10 motor. 11-15 motor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin, motorlar bor. Bemalol 196 motor bloklarimiz, zubr motor bloklarimiz bor. Benzinli, saralkali hammasi mavjud. Bemalol murojaat qilishingiz. Zapchastlar, yurishmakasliklar, Xudo xolisa 2-3 kunda to'rg'ildirayli traktorlarimizni ham jo'natish boshlaymiz. Jatkalarimiz jo'natishni boshlaymiz. Bemalol murojaat qilib, nima qilishlar mumkin. Barchasi mavjud. Xo'p, telefon nomeri berib yozib qo'yinglar. Qashqadaryo Yakkabog' filialimizdagi nomerimiz 90lik 005 41 45. Toshkentdagi, Toshkent shahridagi nomerimiz 90lik 370 02 80. Barcha turdagi motobloklar, kaselkalar, murabbiylar, benzinli, elektronli, xo'p, kartoshka kapatillar bor. Bu xonamiz bu ham to'la o'zi ichkarida bor, bular ham to'la. To'rg'ildiraylar ham kelsa, Xudo xolisa bu yoqqa ham terib chiqamiz, nasib bo'lsa. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Kredit masalasi bo'yicha 90lik 005 41 45 nomerga telefon qilasizlar. Kredit bo'yicha mahalladan chiqarish bo'yicha ham bo'laveradi. Qidiraveramiz hammasini.